Keyingi oyatda Alloh taolo aytadi. Endi mana yuqorida aytilgandek, birin-ketin hurlardan hammasidan ko'zi qunab odamni hamma ne'matlarni yeb, ichib, bog'larda aylanib yurganda odamda bir xususiyat borki, ne'mat paytida inson atrofidagilarni eslab qoladi. Mana bayramlarda qarasangiz ko'p odamlar otasini eslab qoladi, ota-onalar farzandini eslab qoladi bayram vaqtlarida. Bu ayollar bo'lsa eri iske tushib ketadi, beixtiyor. Bayram vaqtlarida. Ana shunga o'xshab jannat ahli hamma ne'matlardan ko'zi quvnab xayollari joyiga kelib, endi shunda beixtiyor zurriyotlarni eslaydilar. Nima bo'ldi bizni bolachaqalar? Ota-onalar nima bo'ldi bizni? Alloh taolo shu xayol ularni endi ne'matlarini buzmasin deb qarang. Shunday ularga ota-onalari bormi, zurriyotlari bormi, hammasini oldilarda muhayyo qiladi. Ko'ryapsizmi? Dunyo ne'mati loyqa. Unda sof ne'mat yo'q. Qanaqangi bayram bo'lsin, bechora otam shu kunlarni ko'rmadilar deb yig'lab o'tirganlarini ko'rasiz odamlar dunyoda. Bechora boram shu kunlarni ko'rmadilar deb yig'lab o'tirganini ko'rasiz ota-onalar nigohida. Ammo jannatda u narsaga Alloh yo'l qo'ymaydi. Shunda ne'matlar ichida endi xayolingizga ota-onalaringizmi, bola-chaqangizmi kelayotgan paytida xayolingizdan o'tgandan Alloh sizga bu ne'matlaringiz loyqalanmasin deb oldingizga hozir nozil qiladi. Bola-chaqalar, zurriyot va ota-onalarni. Mana oyatda aytadi. Vallazina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum biiman alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Iymon keltirganlarga va zurriyotlari ham ularga ortidan iymon bilan ergashganlarga ularga zurriyotlarini qo'shamiz. Qo'shdik deydi. Va u ota-bobolar amallaridan ham hech narsani kamaytirmadik. Har bir kishi o'zi kasb qilgan ishiga garovdadir deydi. Bu oyatni ikki xil tushunishingiz mumkin. Zurriyot degani arab tilida sizni naslingizdan tarqagan o'g'il-qizlaringizga ham ishlaydi, ota-onalarga ham ishlaydi. Buni dalili ota-onalarga ham zurriyot kalimasi ishlashligini Alloh taolo Nuh alayhissalom qissasida inna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun deydi. Biz ularning zurriyotini to'la kemaga ko'tardik-ku deydi. Bizning zurriyotimiz ko'tarilganmi, ota-bobomizmi? Ota-bobomiz ko'tarilgan. Ana shunda Alloh ota-boboni zurriyot deb nomlayapti, mana qarang. Demak, oyatga ko'ra biz ikkala ma'noga ko'ra tushunishimiz mumkin deyapmiz. Masalan, siz inshaalloh jannatga kirsangiz, otangiz, onangiz mu'min bo'lgan bo'lsa, shartini qarang mana. Shuning uchun ham wattaba'athum zurriyatuhum biiman deyilyapti. Iymon. Iymon bilan ota-onangiz o'tgan bo'lsa dunyodan, lekin sizni darajangizga yetolmagan. Siz masalan yuqori darajaga o'tib ketdingiz. Ana shunda sizni sharofatingizdan, shafoatingizdan o'sha mu'min bo'lgan ota-onangizni agar jannatni past tabaqasida bo'lsa jannatni past tabaqasidan, agar gunohi ko'payib ketib jahannamga kirgan bo'lsa jahannamdan Alloh olib chiqib keladi sizni oldingizga. Siz xafa bo'lmang uchun. Ana shu uchun o'zingiz erisholmagan narsangizni farzandingizga erishtirishga harakat qiling. Jannatda oliy darajalarga erisholmadingizmi? Erishing avval, hali o'lganingiz yo'q, umidingiz o'smang, erishing. Lekin endi shu baribir albatta o'zingiz istagandek hamma narsaga erisholmaysiz, odam dunyoda hamma narsaga erisholmaydi. Tamom, bolangizni erishtiring. Inshaalloh o'sha bolangiz sizni o'sha darajaga olib ketadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Innalloha la yafa'u darajata lil 'abdi solih fil janna." فيقول يا رب أن لي هذا هذه فيقول باستغفاري ولدك لك الله شنده بر بندانه قرينك صالح بندان دي أبدالله مانا بو دليل كي كافر بوالب قلب متوسط دوالب إرشال ميسيز أولياء بو سايم بوليز وزيز صالح بولاسيز لكن إنده خلدن كي جنجا مومن سيز لكن خلدن كي جنجا إنده إبادت باربر وز ويلغن ديك دوندر تشال مادز مثلا عالم بولال مادز مثلا شهيد بولال مادز يقار درجلات إيجال ليدگن Tamom, bolangizni qiling. Bolangizni qizg'anmang shu yo'ldan. Ana shunda Rasululloh aytayaptilarki, shunday Alloh bir solih bandani bir darajalarga ko'taradi jannatda. Haligi odam, "Ey Robbim, bu menga qayerdan kelyapti?" deydi. Ya'ni men bunaqangi amalim yo'q edi-ku deydi. Alloh aytadiki, "Boying senga aytgan istig'foridan" deydi. Bolangizni solih qiling. O'lganingizdan keyin haqqingizga istig'for aytadigan qiling. Olim qiling. Shahid qiling. Inshaalloh siz past darajada qolib ketsangiz ham bolangiz sizni olib ketadi o'sha yerga biiznillah. Yoki Alloh ko'rsatmasin jahannamga kirib qolinsa ham bolangiz olib ketadi. Alhaqna bihim zurriyatahum deyapti Alloh mana. Zurriyotlari, ya'ni o'sha ota-bobolari bormi, ularni qo'shdik o'shalarga degan. Ota-onangiz hammasi oldingizda jamuljam bo'linadi. Xo'sh, shunday endi ikkinchi tafsir ham. Zurriyot haqiqiy ma'noda ishlatsak, ya'ni masalan jannatga kirdingiz,
Allah kurtmasın bir perzentler mesela nasalık buldu. Mumin likin. Siz derecenizden pes derecede kop gitti. Yok ki Allah kurtmasın cehennemge kirdi. Mumin likin. Hani şunda endi kumilizden şu hıcırlar utup eh şu balam kalarda kop gitti iken dip turgan paytiz şunda cennette pes derecesinde bu sebe olayız Allah opkiladi. Yok ki cehennemde yanıyorken bu sebe mumin bu sebe Allah opçık kiladi. Şu benden sıkılmasın dedi. Bolasını uylamasın dedi. Yok ki erkek bosa hatınını alıp geledi. Eğer hatın bosa yerini alıp geledi. Ve şart müminlik. Bir adamın payda bir alışlığının şartı müminlik. Aks halde Allah etkendik. El ahillâ'u. Yevme idin ba'duhum li ba'din adu. Her kandı yakın dost biraderler, aşna ağayınlar birbirine düşman okundu. İlla muttakinler bundan istisna digen. Müminlik fakat yine yani şu kuşlikki sebep buladı. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ettiler اِذَا مَتْ اِبْنَ آدَمْ اِنْقَطَ عَنْهُ عَمَلُهُ اِلَّا مِنْ سَلَسْ Adam bolası ulusa ondan amali uzuladı. İlla magar üç nesleden amali barıp duradı deyip şunu biri وَلَدُنْ صَالِحُنْ يَدْعُ لَهْ dediler. Arkasından dua kıl etken sağlı farzantıdan. Demek farzantı sebep kurtarılasız. Ve farzantı siz sebep hem kurtarılışlığı mümkün. Kim pasrağda bulsa pasrağda ikini tipideki tortadı. Ota ona tipide bulsa farzantını, ir tipide bulsa hatınını, farzand tipida bo'lsa ota-onasini, xotin tipida bo'lsa erini yuqoriga qarab tortaveradi. Bashart hammasi mu'min bo'lish kerak. Mana shu shart bilan. Endi ba'zi ulamolar aytganki, bu narsa, ya'ni inson o'zining zurriyatini yuqori darajaga tortishligi faqatgina balog'at yetmay o'lib ketgan bolalarga bo'ladi degan ba'zi ulamolar. Chunki bu ulamolar aytadiki, aks holda hammaning darajasi bir xil bo'lib qolish kerak jannatda. Mesela tasavvur qiling, Odam alayhissalom o'g'lini tortadi. O'g'li o'g'lini. Bizgacha davom etaveradimi bu narsa? Ha, unda kim past darajada qoladi? Hamma tepaga chiqib ketish kerak-ku deydi. Yoki otasini tortsa bir odam. Otasi uni otasini tortsa. Hamma bir xil bo'lib qolish kerak-ku deydi. Ana shu uchun ba'zi ulamolar aytganki, bu yerda zurriyatlarni ularga qo'shdik degani, ya'ni mu'minlarni balog'atga yetmay o'lib qolgan bolalarini qo'shdik deb tafsir qilgan ba'zi ulamolar. Lekin bu tafsirni bunaqangi qilib tor olishlikka hojat yo'q. Umum aytilgan so'zda, umumiy so'zda Allohning rahmati unaqangi tor etirishga hojat yo'q. La tuhajjir wasi'an deganlardek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahmatining zoti unaqa qilib rahmatini tor etirishga hojat yo'q. Sabab bu birinchidan yuqorida o'ylangandek bo'lmaydi. Ya'ni masalan, siz otangizni tortasiz, keyin otangiz otasini tortadi, otasi otasini tortadi, unaqa emas. Bitta darajani tortasiz faqatgina. Masalan, siz otangiz onangiz tortasiz. Siz tortgan odam kim boshqani tortavermaydi. U bu tortishlik haqqoniy o'sha darajani egasigagina beriladi xolos. Tortilgan odamlargagina yana zanjir qilib berib ketilavermaydi. Siz masalan haqqoniy shu oliy darajani egasimisiz? Sizgagina beriladi u tortishlik darajasi. O'sha ota-onangizni o'zingiznikini. Uni uyog'ini siz ehtimol tanimaysizmi chunki bobodan nari yog'ini masalan. Sizga keyin undan uyog'i bo'lish bo'lmasligini qizig'i ham yo'q. Masalan qarang. Hozir bir odam dadasi o'lsa qiynaladi, to'g'rimi? Onasi o'lsa qiynaladi. Lekin shu dadasining dadasi yoki onasining onasi o'lib qolsa unaqangi qiynalmaydi. Ko'rasizmi? Demak, odamning ne'mati komil bo'lishligiga u 7 avlodsiz jamlanishligi shart emas. Yoki 7 ajdodsiz jamlanishligi shart emas. Siz o'zingiz tanigan, bilgan, o'rganib qolgan ota-onangiz, o'rganib qolgan bola-chaqangiz ana shular jamlansa shu bilan o'zingizning ne'matingiz komil bo'ladi. Shu uchun zanjir bir-birini tortib ketavermaydi ular. O'sha daraja egasi bo'lganlargina tortadi ota-onani va farzandni. Keyin o'z-o'zidan mana u yuqorida ulamolar aytgandek hamma bir xil darajada bo'lishligi u kelib chiqib qolmaydi bundan. Ikkinchidan Alloh oyatda qarang bir narsani aytdi. Bu bilan hech kim baribir ha bo'ldi unda meni bolam olib ketib qolar ekan yuqori darajaga, meni dadam yuqori darajaga tortib ketar ekan deb xotirjam bo'lmang chunki Alloh adholna ma'hum zurriyatahum demayapti qarang. Ya'ni mu'minlarni oliy darajadagilariga zurriyotlari bormi, ota-onalari bormi birga qo'shib kirgizib yubordik demayapti. Alhaqna deyapti. Ularga yetkizdik ularni ortidan deyapti. Ilhaq bilan idhol o'rtasida farq bor. Agar Alloh idhol deganda siz bilan shunday kirib ketgan bo'lardi. Siz ota-onangiz bilan yoki bola-chaqangiz bilan birga oliy darajaga kirib ketgan bo'lardingiz. Yo'q, Alloh ilhaq dedi. Ilhaq degani keyin orqasidan yetib kelish degani. Mana bu dalilki Alloh ko'rsatmasin. Bu keyin degan narsa ehtimol yuzlab yillar o'sha zurriyot jahannamda yonishi ham mumkin degani. Chunki mu'min aytdik,
cennetke kirib, o ota onasını mı, bola çakasını mı, islab qolguncha ihtimol minglab yil vaqt o'tadi. Bitta hur bilan 70 yil band bo'linsa, 40 yil band bo'linsa, tasavvur qilyapsizmi? 40 yil bitta hur bilan band bo'linsa, qancha narsa bor jannatda? Ana shu narsalar bilan mashg'ul bo'lib, keyin esiga keladi odamni. A ungacha mana u odam yonib yotgan bo'lishi mumkin, ota-ona ehtimol jahannamda. Mu'min bo'lsa ham, ehtimol bola-chaqa jahannamda yonib yotgan bo'lishi mumkin gunoh ko'pligidan. Mu'min bo'lsa ham. Al-haqna degani keyin ularni ortidan ularni olib kelib ularga qo'shdik degani ana shu. Yoki past darajalarda yotgan bo'lishligi ham mumkin. Maqsad shuning uchun xotirjam bo'lmang, meni bolam olib ketib qolar ekan, otam olib ketib qolar ekan deb. Ammo endi kofir bo'lsa-chi o'sha ota-onalar yoki farzandlar. Bunda Alloh o'shanaqangi ota-onani yoki farzandni xohlamaydigan qilib qo'yadi u sizni. Mana bunga bir misol, Ibrohim alayhissalom otalari qiyomatda u kishining oldiga keladi, kofir u kishining otalari. Bir rahmlari keladi mahsharda. Keyin Alloh otalarini Ibrohim alayhissalomga ko'z o'ngida kuchukka o'xshagan bir maxluqqa aylantirib tashlaydi. Shunda Ibrohim alayhissalom yo Rob yuqot buni deydilar. Sassiq bo'lib axlatiga bulanib yotgan bo'ladi. Shunda oyoqlaridan olib jahannamga otib yuboriladi deganlar. Ibrohim alayhissalomning ko'z o'ngida shunday otalari. Mana bu dalilki kofir ota-onaga, kofir bola-chaqangizga o'ylamaydigan qilib qo'yadi Alloh sizni. Rahmingiz kelmaydigan qilib qo'yadi. O'ylamaysiz ham, siqilmaydigan qilib qo'yadi. Ammo mu'minlar desa o'ylaydigan qiladi. Ya'ni mu'min bo'lsa ota-onangiz. Va agar farzandlaringiz mu'min bo'lsa. Mana odamlar aytadi hozir. Bu odamlaring deydi o'zicha taqvodor bo'lib adashganlar o'tirib ota-onaning xizmatini qilib o'tirsa bo'lmaydimi? Ota-onani deydi duosini olib o'tirmaysanmi? Qayer ko'rsa sarson sarkardon bo'lib yurmasdan deydi. Mana ota-onaning xizmatini qilish qachon bo'ladi? Shu ota-onaning xizmati uchun shunaqa qilib sarson sarkardon bo'lib yuribmiz. Sen ota-onangning oldida diningdan voz kechib, diningga amal qila olmay shu onangni oyog'ini yuvib yurganing o'zingcha endi onangni xizmatini qilish deb o'ylaysan-da sen. Yoki otangni shu hajga olib borib kelganliging, umraga olib borib kelganliging, yoki payg'ambar yosh qilib bir otangga to'y qilib yurganligingni shu otani xizmati deb o'ylaysan-da chopon kiydirishlikda otaga. Bu nima xizmat bu otaga? Agar ertaga sendan bir foyda ko'rmasa oxiratda otang. Aksincha sendan zarar ko'rsa, shuni sen tarbiya qilgan bolang deb. Shuni sen ota-onangga qilgan xizmating oldida o'tirib. Ana shu ota-onaga foyda berish uchun, shu zurriyatga foyda berish uchun sarson sargardon bo'lib yurilinadi. Jihod qilinadi. Ertaga shu ota-ona mu'min shu bechoralarni yuqori darajaga ko'tarishga sababchi bo'laylik deb. Hijrat qilinadi, ilm olinadi, ilm tarqatilinadi, da'vat qilinadi. Ozroq shu ota-onalar ozor cheksa ham, shu zurriyatlar ozor cheksa ham, chunki inshaalloh agar bir yuqori darajaga erishsak, shularga foydasi bo'ladi. Shularning xizmati aslida bu, ularning xizmatini qilina olmayotganga o'xshab ko'rinsa ham. Alhaqna bihim zurriyatahum deb Alloh mana zurriyatini ularga qo'shamiz. U zurriyat ota-onaki, farzandki bo'lsin, erki xotin bo'lsin, farqi yo'q, hammalarini ahli oilani jamlaydi. O'tirmaysanmi ota-onani bag'rida deydi, mana o'tiriladi hali. Ota-onani bag'rida qavm qarindoshni bag'rida, bola-chaqani bag'rida, qo'ynida jamlanib, xursandchilik bilan hech narsadan qo'rqmay o'tiriladimi? Buni ota-onalar tushunsin va o'sha bugungi kunda tana qilayotgan tanachi qalbim tozalar tushunsin. U zamon keladi mana o'tiradigan. Odamga faqat bunda iymon kerak. Oxiratni dunyodan da bir afzal hayot ekanligini tushunish kerak. Ana shunda odam bu narsalarga sabr qila oladi. Endi ularni farzandlarni ota-onalar oldiga olib boriladi degandan birdan kishining xayoliga kelishi mumkinki, meni ajrimni olib ketib qoladimi ular nima? Kamayib qoladimi meni ajrim, mol-mulkim? Yo'q. Alloh shu uchun qarang, xayoldan o'tayotgan tuyg'ularga birdan javob berib ketyapti. Jannat ahli siqilib qolishi xayolida bir narsani o'ylab, uyiga cho'mib qolishiga imkon bermaydi Alloh. O'ylanib qolishga imkon yo'q. Xavotirlanib siqilib qolishga imkon yo'q. Fursat bermaydi Alloh. Shuning uchun ham zurriyatlarni oldiga qo'shdi degandan endi birdaniga meni amalim kamayib qoladimi deb o'ylamasinlar deb. Wa ma alatnahum min amalihim min shay deydi. Ularni amallaridan biror narsani kamaytirmaymiz. Alloh o'z fazlidan bunday farzandlarni yoki ota-onalarni ularga jamlab beradi. Kullu imrin bima kasaba rohin, har bir kishi kasb qilgan narsasi bilan garovdadir deydi. Bu nima degani endi?
va u yuqoridagi oyatlar ekan, nima buni dahli bor? Mana bunda tanbih berilyaptiki, ota-onam meni olib ketib qolar ekan yoki bolam meni olib ketib qolar ekan deb gunohga botma. Kasb qilgan gunohiga har bir kishi garovga ushlanadi. Ya'ni ota-onang seni olib ketishligi ham yoki bola-chaqang seni olib ketishligi ham yuqorida aytganimizdek hadisa man deb bo'lib ketmaydi. Alloh kerak bo'lsa sen azoblanib olganingcha ota-onangga ham farzandingga ham seni unuttirib qo'yadi. Sen garovda turasan gunohingga yarasha kasb qilgan. Ya'ni jahannam bo'lsa jahannamda, arosat bo'lsa arosatda, jannatning past tabaqasi bo'lsa past tabaqasida garovda ushlanasan Alloh xohlagancha. Jazoingni yib-yib garovdan keyin ozod bo'lganingdan keyin endi ozod bo'lishingda Alloh seni o'sha ota-onangga eslatadi. Yoki o'sha zurriyotingga eslatadi. Shunda keyin ular kelib seni shafaat qilib ketadi. Ota-onam meni olib ketarkan deb endi gunoh qilaverma. Garovdasan baribir gunohing bilan. Shuning uchun ham Alloh taolo boshqa bir oyatda aytdi, mana Muddassir surasida kullu nafsin bima kasabat rohina. Har bir nafs kasb qilgan ish sabab garovda. Illa ashabul yamin bundan mustasno. Ya'ni o'ng tomondan nomay amoli kelib, yaxshilik yomonligidan ko'p bo'lgan odamlargina to'g'ri. Jahannamda turmaydi ular, to'g'ri jannatga ketadilar. Lekin agar bu darajada bo'la olmasa, jahannamga ketadi mu'min bo'lsa ham. Keyingi oyatda aytadi: "Wa amdadnahum bi fakihati wa lahmin mimma yashtahun." Ularga biz fokihalar, meva-chevalar bilan madad berdik. Va go'shtlardan, ishtaha qilgan narsalardan madad berdik. Madad berdik degani bu ham yuqoridagi xayolni oldini olinyapti. Endi masalan, bir davrada bola-chaqa ko'payib ketsa, odam ko'payib ketsa, hozirda dunyo sharoitimizda birdan ovqat yetar ekanmi deb odam o'ylab qoladi-yu. Ovqatdan xavotir qilishni boshlaydi. Masalliq kamida o'zi ovqat yetar ekanmi yo'qmi deb qoladi. Endi jannatda unaqangi xavotir yo'q. O'zi jannatda och qolish ham yo'q, lekin ularga shunaqangi xavotir kelmasin, ko'payib ketdik degandan Alloh aytayaptiki, qo'shimcha qilib yana ular so'ramasdan har xil meva-chevalardan go'shtlardan, ishtaha qilgan narsalardan yog'dirib tashaymiz deyapti. O'zi och qolish yo'q, lekin xayoliga kelmasin, ko'payib ketdik, endi tugab qolsa-chi degan xayol. Madad qilib, ya'ni qo'shimcha yordam qilib, yana meva-chevalar va go'shtlardan beramiz deydi. Ishtaha qilgan narsalardan. Ishtaha qilgan narsalar. Mana hech narsa jannatda insonga mahjur emas, ya'ni to'silgan emas. Nimani ishtaha qilsangiz bor. Mana Imom Buxoriyda hadis keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, jannat ahlidan bir odam Allohdan hatto ekin ekib dehqonchilik qilishga izn so'raydi. Shunda Alloh unga aytadi: "Sen xohlagan narsangni ichida emasmisan, ey odam? Ey odam bolasi, nimani istaysan yana?" deydi. Dehqonchilikka nima bor ya'ni? Shunda aytadiki, "To'g'ri, ey Robbim, lekin men yoqtiramanda endi shu" deydi. Ya'ni sodda qilib hozirgi zamonda desak, hobbi. Ekin ekishni xohlaydi jannatda o'tirib ham. Alloh ek deydi. Shundoq donni sepsa, ko'zini kiprigini qoqishidan tez vaqt ichida deganlar. Haligi don o'simlik bo'lib chiqadi, oyoqqa turadi va hosil beradi hattoki. Kiprik qoqquncha tog'dek bo'lib ketadi. Jannatni barakotini ko'ryapsizmi? Donni otsangiz shundoq bu fantaziya bugungi kunda dunyoda bizda kinolarda bor. Shunda haligi loviyani sepadi, birdaniga osmonga daraxt bo'lib otilib ketadi. Yo'q, jannatda mana shu narsa haqiqat. Shundoq donni sepasiz, shundoq ko'zingizni ochib yumgunizcha oyoqqa turgan hosil bo'lib turibdi. Lekin Alloh taolo aytadi: "Dunaka ibn Adam, la yashba'uka shay." Qarshingda ey odam bolasi, mana ekining, seni hech narsa to'yg'izmas ekanda deydi Alloh. Jannatda ham shu ekaman deysanda, ana shu uchun mana aytayapmiz, qarang, shunaqangi xayollar ularga kelmasin deb Alloh yog'dirib madad deyapti. Ya'ni madad degani mulkul qilib meva-chevalar deysizmi? Go'shtlar, farinda go'shtlarimi, xayolimizga kelmagan hayvonlar go'shtlarini yog'dirib tashlaydi. Shu och qolib qolamanmi deb qizg'anchiqligi tutmasin odam zotini. Tutmaydi ham aslida, xayoliga kelmasin ham. Hech narsa seni to'yg'izmas ekan deydi. Shunda bu hadisni eshitganda bir arobiy o'tirgan bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonida. Ya Rasululloh, la tajiduhu illa qurashiyan aw ansoriyan. Shu odamni yo qurashiy bo'lsa kerak, yo ansorli bo'lsa kerak, boshqa topmaysiz ya Rasululloh degan. Chunki biz ashobi zar emasmiz, arobiylar biz tuya boqamiz, mol boqamiz. Ana shu quraysh bilan ansorlar ekinga mukkasidan ketgan dehqon bular deb. O'shalar bo'lsa kerak shu odam ya Rasululloh degan bir arobiy. Yo qurayshdan bo'lsa kerak shu dehqon. Yo ansorlardan bo'lsa kerak deganda Rasululloh kulib olgan ekanlar. Ya'ni bu arobiyni bunaqangi fikrlashligiga. Aslida u qurayshga yoki ansoriyga xos ham emas.
Lekin inson tabiatdan shu qiziqishi bor hammani o'zidan. Demak, xullas dalil ishtaha qilgan narsa odamga bo'ladi. Nima qiziqishingiz bo'lsa, garchi ehtiyojingiz bo'lmasa-da Alloh muhayyo qilib beradi. Nimaga qiziqsangiz? Hamma narsa muhayyo. Shunday qilib mana ishtaha qilgan narsalardan ularga go'shtlar, mevalardan madad berdik. Endi ahli oila qo'ynida, qavm qarindosh, tanishlar qo'ynida bir-biriga qadahlarda may quyib ichish boshlanadi. Aroq xurlarda bir odat bor dunyoda mana. Aroq ichayotgan odam sahiy bo'lib ketadi. Aroqni saxovati tutib ketadi. Kashandalarga qarasangiz, sigaretni saxovati tutib ketadi. Bir tilamchi kelib pul so'rasa bermaydi. Kashandalarda mana sigaret tarqatish atrofdagilarga chekasanmi deb o'zicha bir dabdaba. Nosvoylarda nos tarqatish dabdaba. Aroq xurlarda atrofidagi pianistlarga ich, ol. Ha yana bir piyola ich deb tarqatish dabdaba. Bu odamning fitratida bor ekan bu narsa. Shuning uchun ham qarang, jannatda hech kim aslida bir muhtoj emas, lekin ana shu dabdabani Alloh jannatda beradi bizga. Inshaalloh. O'tirib aytayaptiki Alloh yatanaza'una fiha. Ular o'sha jannatda tanazu degani bir-biriga uzatadi. Bir-biriga kosalar uzatishadi. Kosalarda endi maylar, sharoblar ich, yana ich, yana bir qultum ich mana. Hamma qavm qarindosh bir-biriga uzatgan. Xotin bolachaqaga yoki ota-onaga İçin kılıp uzatılınken kasalarda. Kas. Kasa. Ne için kasa işletilinken? Çünkü mesela uzun insan tabiatta fıtratından dünyada var. Bir nesem de koşuklayıp içse gahda ilk kaç kutar kasa bilen deydi. Kasa bilen kutarış bir başkası zavku var. Şurvanem kasa bilen kutarıp içi varsayız başkası zavku var. Koşuklayıp oturgenden onu. Yok ki piyola bilen içip oturgenden. Ana shu uchun o'sha zavqni Alloh ishora qilib kosa deyapti mana kas. Kosalarni bir-birlariga uzatadilar. U kosadagi maylarda lahu yo'q va ta'sim gunohkor qilish ham yo'q. Ya'ni bugun dunyoda mayda ichgandan keyin odam aljiray boshlaydi. Shunday bir bezori chiqadigan odamga aylanadi. Hamma undan bezori chiqadi. Eng kamida ba'zi aroqxo'rlar lahuchi bo'lib qoladi ichgandan keyin. Ya'ni og'zi yopilmay qoladi. Hiring. Aroq ichgandan keyin. Bu yaxshi alkashlar bular. Ya'ni yomonga nisbatan. Endi yomon alkashlar bor, ichgandan keyin to'polon qiladi ular. Hammani so'kkan, urgan, xotinni uradi, kelib bolani so'kadi, hamma yoqni sindiradi. Hammani xafa qilgan ta'sim qiladi. Ta'sim degani gunohkor qiladi. O'zini ham boshqani ham. Ikkiga bo'linar ekanda aroq xo'rlar mana qarang. Ba'zilari shu jilmayib, hingringlab qoladi aroq ichgandan keyin. Ba'zilari bo'lsa, hamma yoqni urib sindirib, to'polon qilib gunoh qilib qoladi aroq ichgandan keyin. Alloh aytayaptiki, jannatda ichilgandan keyin bunaqangi bema'niliklar yo'q. Na unda lahu bor, ichilgandan keyin, ya'ni hiring qilib qolish unaqangi hali bemaza qilib odamni jig'iga tegib ketadigan darajada ko'p gap bir bezor chiqaradigan darajada ko'p gap bo'lib ketish yo'q. Lahu bo'lib ketish va ta'sim gunohkor qilish ham yo'q. U gunohkor qilmaydi odamni, ya'ni ichgandan keyin to'polon qiladigan qilmaydi, u maylar odamni. Mana yuqorida Soffat surasida ham aytdik buni, la g'aul fiha. La fiha g'aul. U jannatdagi maylarda bosh aylanishi yo'q. Va undan ular xushidan ketishi, kayfi qochib qolishligi, ya'ni o'zini miyasini, aqlini yo'qotib qolishligi yo'q. Bu dunyo maylarida bor bu narsalar. Yatanaza'una fiha ka'san. Ular mana shunday qilib jannatlarda qadahlarni bir-birlariga uzatadilar. La lagun fiha wala ta'sim. Mana bu narsani biz Naba surasining tafsirida ham o'tgandik. La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba deganda Alloh. Ular u jannatda na bir lag'uni eshitadilar, naki bir kizzobani, ya'ni yolg'on so'zlarni eshitmaydilar. O'sha Naba surasining tafsirida ham aytgandik. Jannatda ular na lag'u so'zni eshitmaydi, na so'kinishni eshitmaydi deganligi. Va mana bu oyatda ham naki unda bir lag'u bor, naki bir gunohkor so'zlar bor, umayda ichgandan keyin deganligi dalilki, dunyoda ham inson jannat sifati bilan yashamasa, ana o'sha jannatda bu sifatlarga erisha olmaydi. Dunyoda lag'uni kamaytiring. Dunyoda harom so'zni, harom fe'lni kamaytiring. Ana shunda bu sizni jannatda ham mana shunaqangi narsalarni ko'rmasligingizga dunyoda bitta alomat bo'ladi inshaalloh. Bugun dunyoda lag'udan bo'shamagan, gunoh so'zdan bo'shamagan odam u yoqda ham hech qachon undan bo'shamaydi, jahannamda u. Illo mu'min bo'lsa to'g'ri, Alloh xohlaganda jahannamdan ozod bo'ladi. Demak, bunga o'xshagan oyat mana aytdik.
Saffa surasining 47-oyatda ham keldi. La fiha g'avlun va lahum anha yunzaf.